Kitaptaki İngiliz sözcüğüz. Sabah bozuluyor. Hasta kalıyor. Olarca hani maskamlarını ayttirmasa gerek. Ha, yo'q, unday qilib kerak emas. Asıl o'zi yigitga nima aytgan? Qo'ymadik. Sarıp göreyim. Oturmasa, ticaret olamasa. Biz mana perez ham sotib oldik-da, 10 ming dollar bilan perez qilamiz.
Biz yapma düzeninde yani sizde bugün şurada da güzel Yettiğime de var. Hocam ne de iyi. Değil mi? Bizi düzülür mü? Resimden gördün mü? Resimden gördün hep o kere bular. Hiç ettirip diyen bu çok. Şu resimlerle. Hozircha iloji bo'lsa ham borish kerak. Choy olib kel, Jem, choy olib kel. Jem, choy olib kel. Merhaba. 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 Merhaba.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alloh taologa hamdu sano, Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalomga durudu salovatlar bo'lsin. Muhtaram azizlar, mana fazilatli kunda ushbu koshonada yig'ilib o'tirishimizdan maqsad rahmatli Sobirjon akamizni xonadonlarida xursandchilik, aziz farzandlarini, qizlarini uzatyaptilar. Mana shu munosabat bilan farzandlari Begzodjon boshchilik aka-ukalar dasturxonga el oshini yozib, maqsad mana shu singillarini uzatyaptilar. Baxt va saodat tilab sizu bizlardan duo olish maqsadi. Alloh taolo bu to'yni muborak qilsin. Bu yoshlar qurayotgan oilaga hamma havas qiladigan darajada shirin, yaxshi hayot kechirishlarini, serfarzand, serdavlat, baxtli, saodatli bo'lishlarini Alloh taolo nasib aylagan bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga sahobalar to'y qilyapman deb kelganda bitta duoni qilar ekanlar. Biz ham kelin bilan kuyovga ana shu duo bilan amr ma'rufimizni boshlaymiz. Barakallohu lakuma va baraka alaykuma va jama'a baynakuma fil khayr. Allohim kelinga ham kuyovga ham barakotlarni ato qilgin. Bular qurayotgan oilaga ham barakotni ato qilgin va bularni barakani ustida jamlagin deb Rasululloh duo qilar ekanlar. Biz ham mana shu duoni kelin bilan kuyovga tilaymiz. Muhtaram azizlar, dar haqiqat bizni to'ylarimiz, yig'inlarimiz ko'p. Alloh taolo yurtimizga barakotni bergan. Farzand ko'rsak, voyaga yetsa, darrov elga dasturxon yozib, mana shunaqa xursandchiliklarni qilamiz. Muhtaram azizlar, ko'p o'tirishlar bor, ko'p yig'inlarimiz ko'p. Nimaga? Yurtimiz tinch, hammani xonadonida mana shunaqa barakot bor. Tez-tez biz yig'ilib turamiz. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytganki, ko'p o'tirishlar, ko'p yig'inlarda nima qilsak baraka bo'ladi. Nima qilsak ana shu yig'indan maqsadimiz hosil bo'lishini Alloh taolo o'rgatib qo'ygan. La khayra fi kathirin min najwahum. Ko'p o'tirishlar bor. U o'tirishda baraka bo'lmaydi. Qachon baraka bo'ladi desa, u o'tirishda bitta odamni yaxshilikka chaqirib, hech bo'lmasa bitta odamni yomonlikdan qaytarmasangiz, u o'tirishda xayr yo'q, barakot yo'q. Kelib g'iybat bo'lib, o'yin kulgu, hazil, mutoyiba qilib turib ketilaveradi bo'ldi. Hech bo'lmasa bitta Qur'on yoki bitta salovat aytilish kerak. Nega? Xonadon ahllari bozor uchar qiladi, pishir kuydur qiladi. Harakatlarni qilib odam mehmon kutadi. O'sha xonadonda baraka bo'lsin, qilgan sarf xarajatlari, sa'iy harakatlarini samarasi bo'lsin desak, o'shaning uchun ham kirganimizda bir tilovat qilamiz, turib ketayotganda yana bir tilovat qilamiz. Shuning uchun ana shu o'tirishda xayr bo'ladi, ana shu o'tirishda barakot bo'ladi. Muhtaram azizlar, bizni shariatimizda, dinimizda shariatga muvofiq amal qilsak keyin savob bo'ladi. To'y qilamizmi, xudoyi qilamizmi yo boshqa narsami, shariatga muvofiq amal qilsak undan hosil savob hosil bo'ladi. Keyin u savobni birovga baxshida qilsak bo'ladi. Misol uchun kimning xonadonida bir otaxonlar, onaxonlar vafot qilgandan keyin xudoyisini e'lon qilamiz, Janob Rasululloh 3 kun ichida hech narsa qilmang deganlar.
Shariat shu, 3 kunning ichida xudoyi qilsangiz savob bo'lmaydi. Savob bo'lishi uchun 3 kun o'tish kerak. Rasululloh aytganlar. Ana undan keyin savob bo'ladi-da, u savobni keyin o'tganlarga baxshida qilsak bo'ladi. Uzoqdan mehmonlar bor deb qo'yamiz. Bizda shunaqa bir odat bor. Bir xilgilar meni aytganim bo'lsin deydi-da, mahallada meni aytganim bo'lsin deydi. Lekin shariatda bilmaydi. Ertaga xudoyilari deb e'lon qilib yorishadi. Chorshanba kuni yoki seshanba kuni bir janoza bo'lsa, payshanba kuni-ku xudoyi qilishimiz kerak deydi-da, payshanba kuni ihsonlari deb yorishadi. Tuproqqa qo'yganingizdan boshlab kunni sanaysiz. Ertangi kuni 1 kun, undan keyin 2 kun, keyingi kun 3 kun, shu uchala kunda xudoyi qilib bo'lmaydi. Qilsangiz savob bo'lmaydi. Odamlarning nazdida otasiga, onasiga xudoyi qildi degan bo'ladi, lekin Xudoning nazdida savob bo'lmaydi. Maqsad nima? Mayyitni olib borib qo'yganimizdan keyin unga savob kerak. 3 kundan keyin xudoyi qilsak, shariatga muvofiq bo'ladi-da, savob bo'ladi, u savobni baxshida qilsak bo'ladi. Muhtaram azizlar, bir kuni Abu Hanifa rahmatullohi alayh mazhab boshimiz bir qarasalar, bir yigit olmani o'g'irligini qilib qochib ketyapti bir joyga qarab. Abu Hanifa rahmatullohi alayh qarasalar, bir yigit olmani o'g'irladida bir joyga qarab ketyapti. Bola chaqasi ochmikan yo ota-onasiga muhtojmikan, shunga olib boryaptimikan deb qarasa, o'g'irlangan olmani sadaqa qilib yuboryapti. Abu Hanifa rahmatullohi alayh boyagi o'g'ir yigitga aytdilarda, "Bu nima qilganing bu? Olmani o'g'irlading-da, olib kelib turib sadaqa qilib yuboryapsan. Nimaga bunday qilyapsan? Gunoh kabira-ku bu" deganda, o'g'ir yigit aytdiki, "Men Alloh taolo bilan tijorat qilyapman" dedi. "Qanaqa qilib Alloh taolo bilan tijorat qilasan? O'g'irlik qilsam bitta yomonlik qilgan bo'laman, sadaqa qilsam 10 ta yaxshilik qilgan bo'laman" dedi. Qur'onda Alloh taolo aytgan, dar haqiqat, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha" degan. Kim bitta yaxshilik qilsa, men unga 10 mislchalik savob beraman degan Alloh taolo. O'g'rini qarang, bitta o'g'irlik qilsam bitta gunoh yozadi. Sadaqa qilib yuboryapman-da 10 ta savob olyapman. 9 ta qolyapti, boyagi bittasini Alloh taologa gunoh qilganim uchun 9 ta qolyapti. Shuna qilib tijorat qilyapman deganda, Abu Hanifa bitta sizu bizga kerakli gapni aytdilar. Aytibdilarki, "Ey yigit" deyaptilar. "Sadaqa qilib savob olish uchun u narsani haloldan topgan bo'lishing kerak. Haloldan topilgan molni sen sadaqa qilsang, keyin savob bo'ladi. Ana undan keyin biringa 10 qilib savob qilib yozadi. Sen o'g'irlik qilding, bitta gunoh qilding. O'g'irlangan, haromdan topilgan molni sadaqa qilding, savob bo'lmadi. Endi o'sha o'g'irliging uchun itobga qolasan, bu dunyoda ham, oxiratda ham" dedi. Dar haqiqat, muhtaram azizlar, savob qilishimiz uchun shariatga muvofiq amal qilsak savob bo'ladi. Bizning xalqimiz sahiy xalq, savob ko'p qiladigan xalq. Haqiqatda yetimni boshini silagan Janob Rasululloh men bilan jannatda mana bundoq qo'shni bo'ladi deb ikkita barmoqlarini yonma-yon ko'rsatganlar. Muhtaram azizlar, bu dunyo juda ham tez o'tib ketadi. Savobni ko'paytirib olib, abadiy jannatdan joy oladigan dunyodir bu dunyo. Bir kun bir yigit vafot qildi. Muhtaram azizlar, janozada, qabristonda dafn qilib bo'lganimizdan keyin, eng oxirgi odam 7 qadam yurib ketgandan keyin ikkita ko'kimtir, qoramtir farishta kiradida so'roq savol qiladi, tergov boshlanadi. Bir yigit vafot qiluvdi, eng oxirgi odam 7 qadam yurib ketgandan keyin hali so'roq savol qiluvchi farishtalar kirmasidan ilgari maloikalar keldida, "Biz seni jannatga olib ketgani keldik" dedi. U yigit aytdiki, "Adashib keldinglar. Men jannatga kirish u yerda tursin, uni hidini hidlashga ham loyiq odam emasman, men rasvo insonman" dedi. Maloikalar aytishdi, "Bilamiz" dedi. "Lekin nima qilaylikki, Alloh taolo bizga shu hukmni berdi. Biz adashib kelganimiz yo'q. Seni
jannatga olib borishimiz kerak. Hali so'roq savol bo'lmashingdan ilgari so'roq savolsiz jannatga seni olib borish bizga buyurildi. Men yaxshi inson bo'lmaganman tirikligimda. Ichmagan kunim yo'q edi. Og'zimdan faqat so'kish so'zlari chiqar edi. Men loyiq emasman jannatga. Shunda farishtalar aytdiki, seni olib ketishimiz uchun Alloh taolo nima amalim bilan dedi. Nima amalim bilan dedi? Bir kuni yomg'ir yog'ib yotganda mast alas ko'chada yurganingda loyga bilanib yiqilib tushding. Usti boshing hamma yog'ing loy bo'ldi. Bir payt ro'parangdagi xonadonda bir yetim bolani yig'lab turganini ko'rding. Uni oldiga bording. Boshini silading. U yetim yupandi, xursand bo'ldi. Ana shu yetimni xursandligi hurmati Alloh taolo seni so'roq savolsiz jannatga kirishingga hukm chiqardi. Boyagi yigit faryod urdi, dod deb yig'ladi. Yeru osmon eshitdi uni faryodini. Nega yig'layapsan deganda, boyagi yigit aytdiki, men u yetim bolani boshini silaganimda u yetimni yupatish uchun emas dedi. Yiqilganimda qo'lim loy edi, qo'limni loyini artish uchun uni boshini silagandim. Men shunaqa yomon insonman, jannatga loyiq emasman deb faryod urib yig'ladi, afsus qildi. Qaniydi men chindan ham yetimni boshini silaganimda, mana shu holatga tushmasdan to'g'ridan to'g'ri jannatga kirganimda deb faryod urib yig'ladi. Farishtalar aytdi, ey yigit dedi, bilamiz dedi, sen u bolani boshini qo'lingni loyini artish uchun silaganingni biz bilamiz dedi. Lekin nima qilaylikki dedi. U yetim bola yupandi o'sha paytda. Seni bilmasdi loyingni artayotganini. Lekin yupandi, o'sha ozgina bo'lsa ham qalbiga xursandchilik kirgizganing uchun Alloh taolo yetimni hurmati seni o'tmish gunohlaringni kechirib yuborib jannatga loyiq qildi degan ekan. Ha, muhtaram azizlar, Alloh uchun harakat qilib 5 kunlik dunyoda qiladigan amalimizni shariatga muvofiq qilsak, bosgan qadamimiz hammasi inshaalloh savob hisoblanadi. Muhtaram azizlar, mana xonadon ahllari Allohning yo'lida dasturxon yozib, mana bu singillarini uzatyaptilar. Bularga baxt va saodat ato aylasin. So'zimizni so'ngida bir qisqa tilovatni qilib, tilovatdan keyin duolarni qilamiz. Taomlar tayyor ekan, tortiladi. Taom yeb bo'lgandan keyin hamma o'zini dasturxoniga kelin bilan kuyovni haqqiga duo qilib turilaveradi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi vassalatu vassalamu ala rasulillah. Pok Parvardigoro, ushbu o'qilingan tilovati Qur'onni savobi, amr ma'ruflar, ixlos bilan yozilgan dasturxonlarning savobini avvalambor barcha qo'l ochib turganlarimizdan umidvorlarga, xususan sohibi to'ylarda ota avlodlari, ona avlodlari, alal xusus otalari Sobirjon akani ruhlariga baxshida qildik. Ushbu xursandchilik kunlarida Allohim o'tganlarini ham bahramand aylagin. Kalomingni hurmati, duolar ijobat, xonadonlarga fayzi barakot bergin. Mana Begzodjon singillarini uzatyaptilar. Boradigan joylarida qadamlari qutlug' bo'lib, bular qurayotgan oilaga hamma havas qiladigan darajada shirin yaxshi hayot kechirishlarini, serfarzand, serdavlat, baxtli, saodatli bo'lishlarini Allohim nasib aylagin. Hurmat qilib to'yga ketib turganlarni ham xonadonlarida shunaqa to'ylar, yaxshi kunlar, xursandchiliklar bo'lsin. Va sallallohu ala xayri xalqihi Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Dasturxonga marhamat. Kel ko'nglim men senga nasihat aylay, vatanni tark etib ketguvchi bo'lma. Kel ko'nglim men senga nasihat aylay, vatanni tark etib ketguvchi bo'lma. Yaxshilik qadrini bilmas nomardning xizmatida qulluq etguvchi bo'lma. Yaxshilik qadrini bilmas nomardning xizmatida qulluq etguvchi bo'lma. Oqmasdan qolmaydi bir oqqan ariq, bir tanda odamga semizga oriq. Bir yuzi qarodir, bir yuzi yorug', qaro deb qattiq so'z aytguvchi bo'lma. Bir yuzi qarodir, bir yuzi yorug', qaro deb qattiq so'z aytguvchi bo'lma. Chaqirgan yerga bor, o'tirda turma. Chaqirmagan joyga borma, o'tirma. Uyatsiz odamdek suykalib yurma. Buyurilmagan ishni etguvchi bo'lma. Uyatsiz odamdek suykalib yurma. Buyurilmagan ishni etguvchi bo'lma. Ko'kdan nam tushmasa ko'kat ko'karmas. Yig'ilsa ming qayg'u ming ish bitirmas. Yer yigit ko'ngliga qayg'u keltirmasin. Nomardning o'g'lidek qochguvchi bo'lma. Yer yigit ko'ngliga qayg'u keltirmasin. Nomardning o'g'lidek qochguvchi bo'lma.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم أسلمت قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفرنا ربنا وبارك الخير صلى الله Neki yoshlarga baxt saodat tilab Allohdan so'rab qolamiz. Parvardigor sevpardan sevdarat bo'lib otaliga xizmat qiladigan iyilik baragalik insonlarni mushuna nasib ro'zaylagin. ربنا آتنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله